Nerede? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ajana opalar mana bugunga qo'ygan resti avtobus yetib keldi. Chin shunday komfortabel avtobuslar davlat tomonidan dokumentani Rossiya Federatsiyasi Krasnodarga, Krasnodardan Toshkentga kelmoqchi yoki ketmoqchi bo'lsangiz, ekranda eng ishonchli raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Reyslarimiz haftada 2 kun, seshanba va juma kunlari. Reyslarimiz avtobus Toshkentdan Pramo Rossiya Federatsiyasi chiqib ketgandan so'ng 2,5 sutkada Rossiya Federatsiyasiga kirib boradi. Yo'llarimiz ochiq, chegaralarimiz bezbat, ajala kelib, bemalol kelib ketishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Like past testdan chiqmasin. Mana bugunga qo'yilgan resti avtobus yetib kelib, pasatka jarayonlariga qo'yildi ajala. Video davomida ichki sharoitlar, ketish jarayonlari ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek yurtdoshlar, pasatka jarayonlar boshlandi. Abu Sahih Abdullayevdan o'zidan kelib, ishonch kassalarimizdan ishonchli biletlarni olib, o'z mestingizni bron qilib, shu yerni o'zidan Rossiya Federatsiyasiga ketishingiz mumkin. Hali Abu Sahih Abdullayevdan o'zidan ketyapsizmi aka? Abu Sahih Abdullayevdan o'zidan bilet olmaydimi aka? Qaysi viloyatdan? Kelmoqchi yoki ketmoqchi bo'lsangiz, ekranda eng ishonchli raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Abu Sahih Abdullayevdan o'zingiz ishonchli Avtobuslar ichki sharoitlar komfortabel. Kimga shunday komfort? Mana ko'rib turganingizda avtobus ichki sharoitlar 51 ta mesta ortiqcha odam olmaydi. Yurtdoshlar Abu Sahih Abdullayevdan o'zidan ishonchli kassalardan biletlar olib, Rossiya Federatsiyasiga ketishmoqda. Kimga shunday komfortabel avtobuslarda Toshkentdan Krasnodarga, Krasnodardan Toshkentga kelmoqchi yoki ketmoqchi bo'lsangiz, ekranda eng ishonchli raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Mana ajara bugunga qo'yilgan resti avtobus Pramo Abu Sahih Abdullayevdan Krasnodar yo'lga chiqib ketmoqda. Kimga komfortabel davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslar ketmoqchi bo'lsangiz, ekranda eng ishonchli raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yurtdoshlarimizga oxirgi yo'l tilab qolamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Like past testdan chiqmasin. Все, всех усадили. Поехали.